Qozog'istonda ota-onalar uchun bolalarni to'g'ri ovqatlantirishga oid qo'llanma chop etildi. Unga 6 oydan 2 yoshgacha bo'lgan go'daklar parvarishiga oid mutaxassislarning amaliy tavsiya maslahatlari kiritilgan. Loyihani ijtimoiy sog'liqni saqlash milliy markazi mutaxassislari UNICEF va Qozog'iston ayollar kuchi alyansi yordamida ro'yobga chiqardi. Qo'llanma mualliflari aytishicha, kitobdagi ma'lumotlar qozoq va rus tillarida, hozircha elektron formatda tayyorlangan. Keyingi oylarda nashr qog'oz ko'rinishida chop etiladi. So'ngra tibbiy tashkilotlar, ta'lim dargohlari va mahalliy ijro organlariga tarqatiladi. Loyihaning eng asosiy maqsadlaridan biri yosh va tajribasiz ota-onalarga farzandini yoshligidan to'g'ri ovqatlantirishni o'rgatishdan iborat, deydi ekspertlar. В регионе Средняя Азия, Кавказ, такой книги пока что не существует. Проект этой книги есть только в Казахстане. Markaziy Osiyo, Kavkaz mintaqasida bunday kitob hali hozircha chop etilmagan. Kitob loyihasi faqat Qozog'istonda mavjud. Unda yemakni to'g'ri tayyorlash uchun taomnomalar, ovqat tarkibiga nimalar kirishi lozimligi, qanday qayta ishlanishi, qanday ko'rinishda bolalarga berish kerakligi aniq berilgan. Shu tariqa 6 oylikdan go'dakni qo'shimcha ovqatlantirishni boshlash, turli taomlarga o'rgatish va 2 yoshga yetganidan keyin ko'krakdan ajratish tavsiya qilinadi. Прикорм и перевод ребенка на питание, которое в дальнейшем с 2 лет рекомендуется уже без грудного вскармливания.